Men buni uni niyatidan bilib olaman. Bas osmondagilar va uni ichidagi hamma bu bandamga qarshi makr hiyla qilsa ham, men bu bandamga shu mushkuladan, makrdan chiqib ketadigan yo'lni ochib qo'yaman. Yaqinlaringiz ham eshitishni xohlamay qoladi. To'g'rimi? Hadeb yordam so'rab boraversangiz, hatto oila a'zolaringizni ham bezdirib yorasiz. Duo qilyapmiz, ijobat bo'lmayapti-yu. Seni duoing ijobat bo'lishi uchun birodar bir qancha narsalar kerak. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alloh taolaga mahtamd bo'lsin. Alloh taolo barcha bemorlarga Alloh o'zi shifo bergan bo'lsin. Hurmatli akalar, ukalar, opa-singillar, har birimiz shunday bir muhtoj oilalarga befarq bo'lmayapmiz. Alloh ajringlarni bergan bo'lsin. Bugungi kunda qancha insonlarni ko'ryapmiz, hatto bir lecheniya ololmasdan shunday uylarida og'ir holatda yotganlarni o'zimiz guvoh bo'lyapmiz. Opamiz ham anchadan beri murojaat qilardi, mana bugun o'z ko'zlarimiz bilan ko'ryapmiz. Hurmatli akalar, shu opamiz ham bugun operatsiya, mana doktorlar aytishicha operatsiyadan boshqa iloji yo'q ekan. Shunday bir ichki organlarda bir oshqozon tarafdan dedilar. Shunday bir operatsiyaga muhtoj ekan. Shunga hurmatli akalar, shunga imkoniyat bo'lsa shu opamiz uchun, shunday bir muslimalarimiz uchun bir befarq bo'lmasak. Har birimiz bilamiz, mana muslimalar video chiqarmaylik deymiz. Galosoylarni tashlaymiz, kimdir e'tibor beradi, kimdir e'tiborsiz. Lekin bugun mana majbur bo'ldik video qilib ko'rsatishlikka. Hurmatli akalar, inshaalloh Alloh deb ibodat qilib, Qur'on o'qib, shunday bir joy namozlarda yashayotgan insonlar shunday muhtojliklarni avvalambor Allohdan so'raydi. Faqatgina biz sababchi insonlar ekanmiz. Mana biz sabab qilib shunday bizni chaqirgan ekan, shunday kelib o'z ko'zimiz bilan ko'rib, holatlarni ko'rib, uyda mana boquvchi erkagi yo'q bu xonadon. Shunday bir kichkina farzandlari bilan shunday og'ir holatda yotganini guvohi bo'lyapmiz. Shunga befarq bo'lmaysizlar degan umiddamiz. Agarda yordam beruvchilar bo'lsa, mana 704 bilan 79 telefon nomerlari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Yakka yagona bo'lgan Alloh taoloni o'zigina qiyinchilikka tushib qolgan insonga tayanch bo'ladi. Mustor odamga Alloh taolo o'zi madad beradi. Musibatga uchragan odamga Alloh taolo yordam beradi. Hammani hojati unga tushadi. Bandalar yolg'iz uni o'zidan so'rashadi. Tillar uni zikri bilan band bo'ladi. Qalblar unga intiladi. U Alloh subhanahu va taolodir. Yengil, og'ir, xursandchilik, alamli kunlaringda birodar, unga duo qilishing, unga duo qilishimiz sen bilan bizga vojibdir. Balo yetganda unga yolborishimiz, qiylanganimizda unga bog'lanishimiz vojib. Faqatgina uni o'ziga yuzlanib, duo qilib, yig'lab, yolvorish sen bilan menga birodar vojib bo'ladi. Shunda Allohning yordami keladi. Shunda uning nusratiga erishamiz. Faqat mustor bo'lib duo qilishimiz kerak. Yengillik tezlashadi, mushkulalar hal bo'ladi, fath, nusrat, g'alaba keladi. Alloh subhanahu va taolo hadis qudusida aytadi: qaysi bir banda mahluqotlarim bilan emas, men bilan himoyalansa, men buni uni niyatidan bilib olaman. Bas osmondagilar va uni ichidagi hamma bu bandamga qarshi makr hiyla qilsa ham, men bu bandamga shu mushkuladan, makrdan chiqib ketadigan yo'lni ochib qo'yaman. Ya'ni bandalar bilan emas, men bilan himoyalansa, akasiga ishonmasa, tanishiga ishonmasa, puliga ishonmasa, xullas bir narsalarga ishonmasdan faqat meni o'zim bilan himoyalansa, men buni niyatidan bilaman deyapti. Shuning uchun birodar, Allohni o'ziga tavakkal qilib, o'zidan yordam so'raymiz. Orqasidan sababini ham qilamiz, unga bunga telefon qilamiz, doktorga boramiz, boshqa. Lekin avvalambor Alloh taoloning o'zi bilan himoyalanishimiz kerak. Mustor bo'lib duo qilgan bandani duosini Alloh albatta ijobat qiladi. Astagfirullah. Amman yujibul muttarra idza da'ahu va yakshifus su. Alloh azza va jalla mustorning duosini ijobat qiladi. Agar unga duo qilinsa va
mushkulalarni oson qiladi. Shunda cho'kayotgan odam omon qoladi. Yo'qolgan odam topiladi. Balolangan inson qutuladi. Kasal tuzaladi. Tanglikdagi torlikdagi odam kenglikka chiqadi. Alloh azza va jalla ana shu mushriklar haqida xabar berib aytadiki, astagfirullah, fa idza rakibu fil fulki da'awulloha mukhlisina lahud-din. Mushriklar, Allohning bolasi bor deydigan, Allohga shirk keltiradigan insonlar kemaga chiqqanida mushriklar dengiz shayqalib, ko'zlariga o'lim, halokat ko'ringanda hamma shirk keltirayotgan narsalarni unutishadi-da, yolg'iz Allohga duo qiladi. Chunki bilishadi kimga duo qilish kerakligini. Mustor bo'lib duo qilishadi. Alloh aytayapti, qachon ular kemaga minsalar, g'arq bo'lishdan qo'rqib Allohga chin ixlos bilan duo iltijo qilurlar. Mana shular ham mustor bo'lib Allohning o'ziga duo qilganda, Alloh taolo ularni quruqlikka chiqarib qo'yapti. Endi quruqlikka chiqib olgandan keyin yana mushrik holatga qaytib ketyapti. Hatto mushriklar baloga yo'liqqanda yolg'iz Allohning o'ziga duo qilar ekan, birodarlar. Birodar, Robbingni xitobiga quloq tut. Muhammad alayhisolatu vasallamning da'vatini qabul qil, amal qil, kitobi sunnatni ta'lim ol. Agar sen shundan keyin ta'limni qabul qilib, unga amal qilib, Robbingga munojat qilishlik degan narsani topsang, hamma narsani topibsan. Agar Robbingga iltijo qilishlik, mustor bo'lib duo qilishlik, Allohga munojat qilishlik degan narsani topmagan bo'lsang, holing harom. Munojat deb ataladigan ibodat bor. Bilasizmi, birodar, qanaqa ibodat u? Munojat degan ibodatni eshitganmisiz? Munojat bu shunday ibodatki, Robbingizga xitob qilasiz. Robbingizga gapirasiz. Xuddi ro'parangizda turgan odamga gapirgandaqa. Ro'parangizdagi turgan odamni eshitayotganligiga qanaqa bir iymoningiz komil. U hayoli chalg'imay sizga qarab turibdi. Shunga gapirgandaqa gapirasiz. Ovozingizni chiqarib gapirasiz va hech kimdan uyalmaysiz. Bu ibodat yolg'iz qolganda bo'ladi. Mashinada ketyapsiz, gaplashib keting. Parvardigor, shu mushkulamni o'zing hal qilib bergin. Sen hammasiga qodirsan-ku. Mustor bo'lib turib duo qilyapman. Kimga boraman? Sen hamma mushkulalarni hal qilasan. Parvardigor, o'zing hal qilib ber. Shu odamlarga zor qilmagin. Seni qudratingda yo'q. Senga oson-ku. Gaplashib ketasiz. Boshida noqulay bo'ladi. Bu yoqqa qarab qo'yasiz. Birov eshitmayaptimikin? Odamlar bu miyasi aynib qoldi demayaptimikin? Ammo shu munojotni davomiy suratda qilasiz, hech narsa sizga yoqmay qoladi keyin. Illo Allohga bo'lgan munojot. Birov yolg'iz ketsa, sherik bo'ladi desa, unamaysiz chunki gaplashib ketyapsiz. Birodar, mustor bo'lib Robbingga iltijo qil, munojot qil, buni mazasini totib ko'rgin-da. Parvardigoringga duo qilishingni o'zi, birodar, ibodat hisoblanadi. Alloh taolaga astoydil munojat qilgan, astoydil duo qilgan mo'min musulmon ancha-muncha maydan-chuda narsaga parvo qilmaydi. Bezotalanmaydi, g'am qilmaydi. Qarangda, dardingizni hadeb odamlarga gapiraversangiz, zerikishadi. Hatto yaqinlaringiz ham eshitishni xohlamay qoladi. To'g'rimi? Hadeb yordam so'rab boraversangiz, hatto oila a'zolaringizni ham bezdirib yorasiz. Ha, dardingizni o'zingizga o'xshagan odamga aytsangiz, javob shunaqa bo'ladi. Zerikishadi. Eshikni yopib qo'yishadi oldingdan. Telefoningni ko'tarmay qo'yadi. Borsang chiqmayla qo'yadi uydan. Ammo Allohning eshiklari seni oldingda hech qachon yopilmaydi. Alloh taolo sen so'raverganingdan zerikmaydi. Chunki so'rashingni o'zi ibodat. Chunki Alloh o'zi aytayapti: "Va qala robbukum ud'uni astajib lakum." Duo qilinglar, ijobat qilaman deyapti. Duo qilish o'zi Allohning buyrug'i. Bizni duo qilishlikka Alloh taolo o'zi buyuryapti. Siz so'rayotganingizda Allohning buyrug'ini bajaryapsiz. Odamlardan so'raversangiz, yomon ko'rib qolsa, odamlardan qaytib so'raversangiz, sizni yomon ko'rib qolsa, Robbingiz buni aksi. So'ramay qo'ysangiz yomon ko'radi. So'raganingiz sari yaxshi ko'raveradi. Shuning uchun birodar, Allohdan so'ra. Mustor bo'lib so'ra, tinimsiz so'ra, doim so'ra, kecha kunduz so'ra, tilingga siqqanicha so'ra. Bilgan eng katta raqaming necha? O'sha raqamni o'shuncha raqamga ko'paytirib shuni so'ra. Birodar, Allohning arqonidan boshqa hamma arqonlar uziladi. Allohning eshigidan boshqa hamma eshiklar yopiladi. Alloh azza va jalla yaqin bo'lgan zot. Duolarni eshitadi, ularni ijobat qiladi. Robbimiz mana shunday zot.
Sen banda Allohga muhtojsan. Alloh esa sendan behojat. Sen zaifsan. Alloh esa qudratli. U yagona, quvvatli, behojat bo'lgan zot. Robbimiz bizga duo qilishni buyurdi. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Menga duo qilinglar, men ijobat qilaman dedi. Endi savol. Alloh duo qil deyapti. Men ijobat qilaman deyapti. Duo qilyapmiz, ijobat bo'lmayapti-yu. Abkalada shayton shunaqa xayolda. Shuncha yildan beri so'rayapsan, bermayapti-yu deydi. Tushkunlikka tushiradi. Seni duoing ijobat bo'lishi uchun birodar bir qancha narsalar kerak. Seni duoing haqiqiy bo'lsin. Mustor bo'lib qil. Ixlos bo'lsin. Chin iymon bilan bo'lsin. Ijobat bo'lishini kutaver. Chunki Imom Ahmad keltirgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha hayyun karimun." Albatta Alloh hayoli, karim zot. Ya'ni hayosi bor Allohning va saxovatli zot. Yastahi min abdihi, bandasidan uyaladi. Iza rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifron. Bandasidan uyaladi. Ikkala qo'lini ko'tarib Parvardigorga hojatini aytib, "Ey Rob" desa, u ikkala qo'lini quruq qaytargani hayo qiladi, deyapti Alloh. Sodiqul masduq bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ey Alloh sendan uyaladi banda" deyapti, quruq qaytargani. Faqat shoshib ketma. Sen duo qilaver, mustor bo'lib shoshilma. Rasululloh aytadilar: "Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal." Sizlarni duolar ijobat bo'ladi, shoshilmanglar faqat. Shoshilmasanglarla duolar ijobat bo'ladi. Qanday qilib shoshiladi yo Rasululloh deganida aytdilar: "Da'utu falam yustajab li." Bir odam duo qiladida aytadiki, Allohga duo qildim. Allohga duo qildim, ijobat qilmadi deydi. Mana endi ijobat bo'lmaydi. U 1 yil o'tar, duoing ijobat bo'lgani. 2 yil o'tar, 5 yil o'tar. Bu vaqt sen uchun vaqt. Alloh uchun vaqt degan tushuncha yo'q. O'zi hozir qo'lingga kelgan, seni ko'zingni quvontirgan, sen undan rozi bo'lgan narsalar bor qo'lingda. Uying bor, mashinang bor, farzanding bor, qarada seni xursand qilgan narsalar. Shuni qachonlarda so'ragansan? To'g'rimi? Qachonlarda so'ragansan shu narsani? Endi berganidan keyin oddiy bo'lib qoldi-da. O'shuning uchun bo'ydoqlar bitta daftarda ochinglar. Yozinglar. 20 ta, 30 ta solib, ayollarni sondig'iga solib qo'yishga beringlar. Bir 30 yillardan keyin haligini ochib turib ko'ringlar. Ijobat bo'ladi. Ijobat bo'ladi. Faqat siz shoshilib ketasiz-da. Birodar, duo qil. Mustor bo'lib duo qil. Faqat qilgan duoingda nimalar bo'lishi kerak ijobat bo'lish uchun? Qarang, duo qildingiz. Sizga 4 ta narsadan bittasi albatta beriladi. Birodarlar, aniq ishoninglar, shu 4 bittasi bor. Birinchisi, so'raganingiz ato qilinadi. Alloh biladi qachon berishini. Yoki so'raganingizdan 2 barobar ko'paytirib beradi. Uchinchisi, so'raganingizchalik musibatdan Alloh saqlab qo'yadi. So'ragan narsangiz miqdorichalik musibatdan saqlab qo'yadi. To'rtinchisi, Alloh taolo so'raganingizni ko'paytirib oxiratga olib qo'yadi. Qaysinisini yutkazyapsiz? Qaysinisini yutkazyapsiz? Qiyomatga borganda bir banda tarozda turar ekan, mana bu savoblar seniki deyiladi unga. Tuhoma tog'laridek ko'payib ketgan katta savob. Haligini ko'rib turib banda xijolat bo'ladi. Bir xato bo'ldi-yu bu yerda. Adashib birodikini bizga hisoblashib yubordi-yu deydi. Biladi-da, buncha savob qilmaganini. Shunda bu meniki bo'lmasa kerak deganda aytiladi. Seni dunyoda qilgan duolaring savob bo'lib oxiratga olib qo'yildi deydi. To'rtinchisi. Qaysi holatda siz yutkazyapsiz? To'ralasida ham yutyapsizmi? Eng manfaatlisi, bizning tilda eng выгодныйsi qaysinisi? Nimaga birinchisini so'raymiz bo'lmasa? Nimaga birinchisini taqoramiz? Birodar, sen duo qilaver. Duo qilaver, Robbingga eshitadi. Maloikalar yozib turadi. Faqat seni duoing ijobat bo'lishi uchun ixlos bilan duo qilgin. Mustor bo'lib duo qilgin. Allohga muhtojligini izhor qilgin. Haromdan uzoq bo'lgin va duoing ijobat bo'lishiga aniq ishongin. Albatta duoing ijobat bo'ladi. Boshingga musibat kelsa,
baxtsiz hodisa yuz bersa, doim Allohni eslagin birodar. Unga nido qil, madad so'ra, yordam talab qil. Uni ismini ulug'lashlik uchun boshingni yerga sajdaga qo'y. Shunda ozodlik, hurriyat tojiga ega bo'lasan. Hech kimga yalinmaysan. Hech kimga qaram, hech kimga qarzdor bo'lmaysan. Faqat Alloh taoloning o'zidan so'ra. Qulchilik tuprog'iga yuzingni ishqa. Shundan najotni qo'lga kiritasan. Qo'lingni ko'tar, kaftingni och, tilingni qimirlat, duo qil, so'ra, juda ham ko'p so'ra, juda ham uzoq turib so'ra. Chunki u Alloh mustor bo'lib qilgan odamning duosini albatta ijobat qiladi. Mustorning duosini ijobat qilgan, hozir ham ijobat qiladi, bundan keyin ham ijobat qiladi. Mustor bo'ldi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Xandaq kunida. Dushmanlarning ko'pligi, musulmonlarning ozligi, chorani yo'qligi, sharoitni tangligidan duo qildi. Allohumma astur avratina va amin rawatina. Allohumma muzilal kitab, sariyal hisab, ihzimil ahzab, Allohumma ihzimhum va zalzilhum. Alloh duosini ijobat qildi. Shamol bo'ldi, sovuq bo'ldi. Xandaqda u yerda turgan 10,000 kishilik mushrik qo'shini orqasiga o'girilib ketdi. Mustor bo'ldi, duo qildi Musa alayhissalom. Yurtidan chiqib Madiyanga kelib, o'tirib ikkita qizni qo'ylarni sug'orib, qaytarib egasiga berib, qizlarga qaytarib berib duo qildi. Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Yurtidan quvilgan, boradigan joyi yo'q, cho'ntagida puli yo'q, oyoqlari shilinib ketgan, yurtidan qochib chiqqan, quvg'inga uchragan odam daraxt tagiga borib turib duo qildi. Parvardigor, men o'zing men uchun nima yaxshilik tushursang, shunga muhtojman. Mustor bo'lib duo qildi. Shuayb alayhissalomga kuyov bo'ldi. Oilali bo'ldi, uyli bo'ldi, payg'ambarga kuyov bo'ldi. Birodar, mustor bo'ldi, duo qildi, Alloh duosini ijobat qilib ishini oson qildi. Yunus alayhissalom baliqning qorniga tushib ketdi, o'zini qilgan xatosi tufayli. Dengizda tubida yotibdi baliq, qornida Yunus alayhissalom bilan. Mustor bo'ldimi? Chorasiz bo'ldimi? Nima deb duo qildi? Fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Zunnun Yunusning qorong'u zulmatlarda turib, hech iloh yo'q magar o'zing bordirsan, ey pok Parvardigor, dar haqiqat men o'z jonimga jabr qiluvchilardan bo'lib qoldim degan nidosini eslang. Alloh qutqardimi? Najot berdimi? Birodar, duoing ijobat bo'lishiga aniq ishonib duo qil. Mustor bo'lib, ilhaq bo'lib duo qil. O'zingni muhtojligini izhor qilib turib duo qil. Mustor bo'ldi Zakariya alayhissalom farzand yo'qligidan. Yoshi 80 dan o'tgandan keyin Alloh taolo u kishiga farzand berdi. Iznada robbahu nidan khafiya qala robbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akum bi du'aika robbi shaqiya. Parvardigor, dar haqiqat meni suyaklarim mo'rtlashdi, keksalikdan sochim oqardi. Robbim, Parvardigorim, men senga duo qilib hech qachon noumid bo'lgan emasman. Robbim, Parvardigorim, men senga duo qilib hech qachon noumid bo'lgan emasman. Alloh azza va jalla Yahyo alayhissalomni hadiya qildi. Birodarlar, bu insonlar Alloh taologa muhtoj bo'lib, mustor bo'lib duo qilishdi. Alloh taolo duolarini ijobat qildi va mushkulalarni yengil qildi, oson qildi. Yuqorida o'qigan hadisni qaytaramiz. Albatta Alloh taolo hayy va karim bo'lgan zot. Agar bandasi unga ikki qo'lini ko'tarib duo qilsa, qo'llarini quruq qaytargani hayo qiladi. Parvardigor mehribon bo'lgan zot. Birodar, Robbingga intil, eshigini oldida turib ol, lutf ko'rsatishini kut, fath berishini so'ra, nomini zikr qilishdan tilingni to'xtatma, u haqida yaxshi gumonda bo'l. Mustor bo'lib duo qil, unga o'zingni bag'ishla, unga yuz tut, shunda baxtli bo'l. Birodar, unutma, ochlikdan keyin to'yishlik bor. Chanqoqdan keyin qonishlik bor. Bedorlikdan keyin uyqu bor. Kasallik, bemorlikdan keyin tuzalishlik, ofiyat bor. Astagfirullah. Fa'asallohu an yatiya bil fathi. Shoyat Alloh g'alaba bersa,
yoki o'z huzuridan biror buyruqni berib qolsa. G'oyiblar qaytib keladi, adashganlar yo'lini topadi, mashaqqatga kirganlar bir kun kelib qutuladi, zulmat, qorong'ulik ham bir kun albatta tarqaydi. G'amga botib qolgan kishi yaqinda yorug'lik tezligida keladigan farajni kutsin. Birodarlar, tun o'zini eng qorong'u lahzasiga yetdimi? Bas, undan keyingi lahza yorug'likka, tongga qarab yurishlik bo'ladi. Tunni eng qorong'u qismi ne? Soat necha bo'ladi? 3 deylik. 3 bo'ldimi? Cho'qqisiga chiqdimi qorong'ulik? Endi 3 dan 1 sekund o'tdi, endi yorug'likka qarab yuradi. Agar birodar oldingda uzundan uzun sahroni ko'rib turgan bo'lsang, bilginki, uni ortida albatta yam-yashil vodiylar, bog'lar, soya salqinlar bor. Arqon birodar tortilib taranglashdimi? Demak, uzilishga oz qoldi. Mashaqqatlar cho'qqisiga, bizning tilda pikiga yetdimi? Endi buni bu yoqqa yengillikka yurishlik bor. Alloh azza va jalla bu borliqni qanday yaratdi? Bu borliqda yig'i bilan kulgu birga bo'ladi. Dard bilan shifo birga yuradi. Xavotir bilan xotirjamlik doim yonma-yon turadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Va annal faraja ma'al karbi va anna ma'al usri yusra." Albatta qayg'u bilan birga xursandchilik bor, qiyinchilik bilan birga yengilchilik bor. Boshing og'riyotgan bo'lsa, birodar, tishing, quloqing, ko'zing, boshqa a'zolaring sog' turibdimi? Boshing og'riyotganda bitta mashaqqat bo'lsa, oldida 5 ta yengillik turibdi. Agar ishing yurishmayotgan bo'lsa, taning sog' bo'lib turibdi, yurting tinch turibdimi? Demak, bitta mashaqqat bor, oldida 2 ta yengillik bor. Shuning uchun mashaqqat bilan yengillik, ya'ni mashaqqat bilan birga yengillik bo'ladi degani ma'nosi shu. Sen faqat bitta mashaqqatni ko'rasan-da, oldidagi 10 ta yengillikni ko'rmaysan. Mana shu yengilliklarni ko'rishni o'rgansang, ustingda turgan mashaqqat, mehnat yengil bo'ladi. Birodar, soching to'kilyaptimi? Tishing to'kilmayapti-ku, to'g'rimi? Tirnoqlaring to'kilib ketmayaptimi? Shuning uchun bitta mashaqqatning oldida albatta bir qancha yengilliklar bo'ladi, faqat shu narsani ko'rishni bilishligimiz kerak. Shuning uchun birodar, faqatgina yo'q narsaga qaravermasdan bor narsaga ham qarashni o'rgan. Holing ancha yaxshi. Ibrohim Halilullohni olov kuydirmadi. O'tkirg'itishdi. Lekin u davrda o'tkirg'itgan paytda Ibrohim Halilullohni Alloh taoloning Rabboniy inoyati o'rab turgan edi. Shuning uchun o't kuydirmadi. Qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim. Biz aytdik deydi Alloh taolo, ey o't, Ibrohimga sovuq bo'l, salomat bo'l. Alloh azza va jalla rioyasi inoyati bor mu'minlarga. Kalimulloh Musa alayhissalom u kishini dengiz cho'ktirmadi. Dengizga kelib qoldi yahudlar bilan. Ularning orqasidan quvib Fir'avn keldi katta qo'shini bilan. Shunda yahudlar tamom tutildik, halok bo'ldik deyishdi. Lekin Musa alayhissalom nima dedi? Kalla inna ma'iya robbi sayahdin. Yo'q, men bilan birga Parvardigorim bor. Albatta u meni bir yo'lga boshlar. Alloh taolo qanaqa yo'lga boshlab qo'ydi? Birodar, musulmon banda uni ustiga kelayotgan musibatlar, mashaqqatlar ham Alloh taoloning taqdiri ekanligini bilishlik kerak. Bu mashaqqatlar anbiyolarga ham kelgan. Nimaga kelgan ularga? Robbilari haqidagi gumonlarini sinashlik uchun. Alloh taolo aytadi: "Men bandamning gumonidaman. Men haqimda qanday gumon bo'lsa, shundayman" deydi. Yordam beradi deb gumon qilsa yordam beradi, meni tashab qo'ydi desa tashab qo'yadi. Alloh duoyimni ijobat qiladi deb aniq gumon qilib, aniq ishonib Allohga duo qilsa, duosini ijobat qiladi. Meni duoimni eshitarmikin deb ikkilanadigan bo'lsa eshitmaydi. Payg'ambarlarga ham sinov kelgan birodarlar. Robbilar tarafidan kelgan yengillikni kutadimi, kutmaydimi? Mana shu sinovni ular boshlaridan o'tkazishgan. Shuning uchun ustinga musibat keldi. Bitta mashaqqat, bitta musibat. Lekin yonida Robbingga duo qilish imkoniyating turibdimi? Demak, bitta mashaqqat oldi, bitta yengillik turibdi. Bitta musibat keldi, bitta mashaqqat keldi. Iymoning salobatmi? Iymoning salomat. Duoing ijobat bo'lishiga ishonching bormi? Bor.
Shuni o'zi mashaqqatni oldida bir qancha yengilliklar bor ekanligini bildirmayaptimi? Birodarlar, musibat bor, yonida duo bor. Musibat bor, yonida iymon bor. Musibat bor, yonida sabr qilsang ajr olishing umiding bor. Musibat bor, yonida sog'liging bor, oilang bor, yori birodarlaring bor. Musibat bor, atrofingda shu musibatni yengishlikka senga yordam beradigan birodarlaring bor. Birodarlar, inna ma'al usri yusra. Albatta, bitta mashaqqat, qiyinchilik bilan bir qancha yengilliklar yonma-yon turadi deyapti. Shu yengilliklarga qarashni o'rganaylik, shunga odatlanaylik. Ma'sum zot sallallohu alayhi vasallam g'orda o'zining do'sti Halili Abu Bakr Siddiq bilan o'tirar ekan, mushriklar g'orda og'ziga kelishdi. Abu Bakr Siddiq Rasululloh bilan g'orda o'tirar ekanlar, ularning oyoqlarini ko'rib turardi. Shunda yig'ladi. Abu Bakr Siddiq yig'ladi. Qo'rqdi, xavotir qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ya Abu Bakr, nimaga yig'layapsiz?" "Ya Rasululloh, agar oyog'ini ostiga qarasa, engishib g'orda ichiga qarasa ko'rib qolardi bizni" dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? "Ma zannuka ya Abu Bakr bi ithnayn, Allohu salisuhuma." Uchinchi she'riga Alloh bo'lgan ikkita odam haqida qanday gumondasiz? Ana birodar, musibat, mashaqqat turibdi, lekin Robbisiga bo'lgan iymoni bor payg'ambarimizning. Parvardigori saqlashligiga bo'lgan ishonchi bor. Ana bitta mashaqqat oldidagi qancha yengilchilik. Shunda ularga Alloh tomonidan xotirjamlik keldi, g'alaba keldi, Alloh saqladi. Astagfirullah. La yukallifullohu nafsan illa ma ataha, sayaj'alullohu ba'da usrin yusra. Mana bu oyat ham sen bilan menga birodar bashorat. Bitta mashaqqatning oldida bir nechta yengilchilik bo'lar ekan. Bitta qiyinchilikning oldida 3 ta, 4 ta, 5 ta yengilchilik bo'lar ekan. Endi bitta mashaqqatdan keyin ham ko'p yengilliklar bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Problema bitta, yonida 4 ta yengillik bor. Problema bitta, problemadan keyin 10 ta yengillik bor. Alloh hech bir jonni o'zi unga ato etgandan boshqa narsaga taklif qilmas. Alloh tanglik, kambag'allikdan keyin yengillik, boylikni ham paydo qilur. 5 yil, 10 yilda bu yog'ida, 20-30 yilda bu yog'ida qo'lida davlat to'plangan birodarlar, eslanglar-da. Shu davlat kelmay turib yo'q edi. Eplab tirishchilik qilib zo'rg'a kuningizni o'tkazgansiz. Ko'tini ko'tiga ulab, uchini uchiga ulab. O'sha kunlar bor edi, o'tib ketdi-da, endi esimizdan chiqib qoldi. To'g'rimi? 10 ming dollar bo'lsa yetadi degan kunlaringiz bo'lgan. Hozir o'sha 10 ming dollar yo'q odam aytadi, 10 ming bo'lsa yetadi deydi, xotirjam bo'laman deydi. 10 ming bo'lgandan keyin yetmagan. Keyin 100 ming berdi. O'sha 10 mingni so'ragan payti esdan chiqib qoldi. Inson esdan chiqarib qo'yadi. Bitta mashaqqatning oldida bir nechta yengillik bor va bitta mashaqqatdan keyin ham bir qancha yengilliklar bo'ladi. Faqat qaysi tomonga qarashni bilaylik, birodarlar. Bugungi kunini, naqd kunini bandalari, hozir naqd bo'lib turgan rohatini qullari, bunaqa odamlarning boshiga ozgina sinov, mashaqqat kelib qolsa, faqat siqilishni ko'rishadi. Faqat baxtsizlikni ko'rishadi. Chunki bular mana shu o'tirgan xonasini devoriga qaraydi, hovlisini darvozasiga qaraydi. U hovlini tashqarisiga nazar sola olmaydi. Bunaqalar oyog'ini tayinila ko'radi, sal nariroqni ko'ra olmaydi. Agar bunaqa gumrohlar ana shu to'siqning orqasiga ham qarab ko'radigan bo'lsa, mashaqqatlarning orqasida yengilliklar borligini ham tushunishar edi. Birodarlar, qiyinchilik, mashaqqat va musibatning orqasida mashaqqatlardan keyin ham bir narsa bor. Bu mushkulalar doim bo'lmaydi. Yomg'ir abadiy yog'maydi. Yomg'ir abadiy yog'maydi. Mana shu narsalarga bu gumrohlar e'tibor bera olmaydi. Xandaq g'azotini ko'ring. Musulmonlarning ustiga Madinada turgan paytlarida kelgan mashaqqatning eng og'iri bo'ldi. Madinaga hijrat qilib kelib, musulmonlar ustiga tinimsiz mashaqqatlar, tinimsiz sinovlar, qiyinchiliklar. Ana shu cho'qqisi mashaqqatlarning Xandaq g'azoti kuni bo'ldi. Madinaning shimol tarafiga Quraysh mushriklari 10 ming kishilik qo'shinni yig'ib kelib joylashtirishdi. Musulmonlar Xandaq qazib himoyalanishga majbur. Orqa tomondagi Banu Qurayzaning xiyonati ma'lum bo'lgandan keyin Rasululloh bilan Xandaqni qazigan 3 mingta odamdan faqatgina 300 ta odam qoldi Rasulullohning oldida. 3 mingta turuvdi 10 mingtani oldida. Lekin Banu Qurayzaning xiyonatidan keyin
Rasulullohning oldida 3000 tadan 300 tali odam qoldi. Mana endi 300 ta odamning ustiga shunaqa mashaqqat keldi. Qattiq sovuq, qo'rquv, xavotir, ochlik mashaqqatni cho'qqisiga yetildi. Keyin nima bo'ldi? 1,5 oy qamal qilib turishdi. 1,5 oy. Ammo bu sahobalar Allohning va'dasiga, Rasulullohning va'dasiga ishonishdi, sabr qilishdi. Mushkulani eng cho'qqisi, muammoni eng kattasi qarshisida sobit turishdi. Natija qanday bo'ldi? Lam yanalu khayro. Alloh taolo ana shu mushrik bo'lgan kimsalarni noumid qaytardi. Hech qanday yaxshilikka erishmadi, qaytib ketishdi. Xandaq g'azoti nihoyasiga yetganidan keyin Rasululloh aytdilar: "La yaghzunana ba'dal yawm." Endi buni bu yog'iga biz ustimizga qo'shin tortib kelisha olmaydi ular. Ana mashaqqat cho'qqisiga chiqdi, endi qaytdi. Shuning uchun aytyapmiz-da, yomg'ir abadiy yog'maydi. Bu ustingda turgan mashaqqatlar abadiy bo'lmaydi. 1 oydir, 1 yildir, 2 yildir, 5 yildir tugaydi. Faqat nima qil? Shu mashaqqatda turganingda yengilliklarni ko'rishni o'rgan. La yukallifullohu nafsan illa ma ataha. Alloh hech bir jonni o'zi unga ato etgandan boshqa narsaga taklif qilmas. Alloh tanglik, kambag'allikdan keyin boylikni, yengillikni ham paydo qilur. Mana shu qiyinchilik va yengilchilik haqida sahobalarning bir qancha so'zlarini o'qiymiz. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi: "Bitta mashaqqat ikkita yengilligini yenga olmaydi." Aytdik-ku, bitta mashaqqatning oldida eng kamida 2 ta yoki 3 ta yengillik bo'ladi. Endi bitta mashaqqat ikkita yengilligini yenga olmaydi, deyapti. Ummatning donishmandi bo'lgan Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadi: "Agar bitta mashaqqat bir kavakka kirib ketsa, yengillik quvib uni orqasidan albatta kiradi. Yengillik 2 ta bo'ladi yo 3 ta bo'ladi." Ibn Mas'ud yana aytadi: "Agar bir mashaqqat kavakka kirib olsa, uni ortidan yengillik kiradi-da, uni u yerdan haydab chiqaradi." Faqat musulmon odam e'tiqodi shunday bo'lishi kerakki, mashaqqatning oldida yengilchilik bor. Mashaqqatdan keyin ham yengilchilik bor. Faqat uni ishi sabr qilib, iymon keltirib, duo qilib kutishi. Shoyat bundan keyin Alloh yengillikni ato qilsa. Mana fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Bas albatta har bir og'irlik, mashaqqat bilan birga yengillik ham bordir. Yana takrorlanyapti shu so'z. Albatta har bir og'irlik, mashaqqat bilan birga bir yengillik ham bordir. 2 marta takrorlayapti. Bu oyatda musulmon kishiga bashorat bor. Qiyinchilik davomiy bo'lmaydi. Doim yengillik yonida bo'ladi. Surada Alloh subhanahu va taolo mana shu ma'noni 2 marta takrorladi. Ta'kidlab aytdi. Mashaqqat bitta deb zikr qilindi, ammo yengillik esa nakira qilib zikr qilindi. Nima degani? Bitta emas degani. 2 ta, 3 ta, 5 ta, 10 ta. Ma'qulmi? Bitta mashaqqat bor, yonida son sanoqsiz yengilchiliklar bor. Qoida: yengilligini kutib yashash eng yaxshi ibodat hisoblanadi. Yengilligini kutib yashash eng yaxshi ibodat bo'lib hisoblanadi. Bo'ldi endi, tugadi endi, tugadik. Biroq uni yupatishga harakat qilsa, u tushkunlikka tushaveradi. Ya bo'ldi, uni dema, o'sha tugadim, bo'ldi, menda qoldim. Nimaga yashayapsan? Umid qilyapsan, shuning uchun yashayapsan. To'g'rimi? Umiding bor-da. Kunlar almashib turadi, birodarlar. Zamon o'zgarib turadi. Zulmatdan keyin keladigan yorug'lik bor. Tundan keyin keladigan tong bor. Hakim bo'lgan Alloh subhanahu va taolo har kuni bir faoliyatda. Kimnidir ko'taradi, kimnidir tushiradi, kimni boy qiladi, yana kimni kambag'al qiladi. Shuning uchun birodar siqilma. Davomul hali minal muhal. Holatni doim bir xil bo'lishi mahol. Ishlaring yurishib turibdimi? Doim bir xil bo'lavermaydi. Bir kun tushishi bor. Ishlaring yurishmayaptimi? Doim bir xil bo'lavermaydi. Bir kun yurishib ketishi bor. Bas albatta har bir og'irlik, mashaqqat bilan birga yengillik ham bordir. Albatta har bir og'irlik, mashaqqat bilan birga yengillik bordir. Aqlli, xushli, xushyor, zaki odam unga kelgan ziyonni o'zini foydasiga aylantira oladi.
Ammo ahmoq, tentak inson bo'lsa, ustiga kelgan bitta zararni ikkita zararga aylantirib oladi. Nima degani bu? Savdogar katta miqdordagi puliga kuydi. Bitta ziyon. Ziyon keldi. O'ylanadi, siqiladi, bo'g'iladi, davlenasi oshiradi. Yana bitta ziyon bo'ldi. Bitta ziyon ikkita bo'ldi. Yana bo'g'iladi, siqiladi, o'ylanaveradi, sahri oshirib oladi. Yana bitta ziyon. Demak, bitta ziyon keluvdi pulidan ajrab. Endi siqilib, bo'g'ilib, sahri ham oshirdi, davleni ham oshirdi. Endi aqlli insonchi puliga kuydi. Bu bitta ziyon. Endi nima qiladi? Allohning taqdiri ekan deydi, rozi bo'ladi. Bitta foyda. Ziyon bo'ldi. Gunohlarimga kafforat, shukr keltirsam. Yana bitta foyda bo'ldi. Endi sabr qilsam, Alloh undan yaxshirog'ini beradi deb Robbimiz haqida yaxshi gumon qildi, yana bitta foyda. Demak, ahmoq, tentak odam ustiga kelgan bitta ziyonni 3 ta, 4 taga aylantirib oladi. Aqlli, xushli odam esa ustiga kelgan bitta zararni 3 ta, 4 ta foydaga aylantirib oladi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam u zot Makkadan quvildilar, haydaldilar. Keyin nima qildilar? Keyin u zot sallallohu alayhi vasallam Madinada dunyoni ko'zini nurga to'ldirgan, dunyoni ko'zini adolatga to'ldirgan ulkan davlatni barpo qildilar. Foydasiga aylantirdi. Ahmad ibn Hanbal qamaldi bu kishi. Darralandi, azoblarga qoldi. Lekin bu mashaqqatlarning oxirida ahli sunna val jamoaning ulug' imomlardan biriga aylandi. Imom Saraxsiyni uzoq yillar zindonband qilishdi. Qamoqqa solib qo'yishdi. Nima qildi? Dotib yig'lab o'tirib oldimi? Aksincha, dunyodan uzilganligidan foydalanib turib, o'zining eng mashhur ko'p jildlik Al-Mabsud kitobini yozdi. Tushunyapsizlarmi? Nima haqida gap ketyapti? Ustiga kelgan zararni aqlli, xushli odam foydasiga aylantira oladi. Ibn Asir hamma ishlardan uzilib uzoq bo'lib qolganidan keyin o'zini Jomil Usul kitobini va hadis kitoblarining eng mashhurlaridan bo'lgan Nihoyani tasnif etdi. Sizni ustingizga bir ish keldiki, sizga yoqmaydigan. Qarangda, shuni sizga foyda bo'lgan tomoni bor. Foydaga aylantirib olish bo'lgan mumkin tomoni bor. Ammo biz o'tirib olamiz. Hudaybiya sulhi bitildi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Quraysh bilan 10 yil urushmaslikka kelishdilar. Ana shu sulhning bandlaridan bittasi Makkadan bir odam hijrat qilib Madinaga borsa, Rasululloh qabul qilmaydilar. Shu shart bor. Rasululloh ahdiga vafo qiladilar. Abu Basir roziyallohu anhu shu ittifoqdan keyin hijrat qilib Madinaga bordi. Rasululloh qabul qilmadilar. Qaytarib yubordilar, chunki ahdiga vafo qilish kerak. Mana endi Abu Basir Makkaga ham qaytib bora olmaydi, Madinaga ham kira olmaydi. Zararmi? Musibatmi? Nima qildi bu kishi? Dotib yig'lab o'tirib oldimi? Yo'q. Makka bilan Madinaning o'rtasidagi Is deb nomlanadigan mintaqaga borib joylashdi. Tog'li joy, daraxtlari bor, g'orlari ko'p. Makkadan chiqib hijrat qilib Madinaga borishlikka imkoniyati bo'lmagan, o'ziga o'xshagan muhojirlarni to'pladi atrofiga. Bitta guruh tuzdida Qurayshning Shomdan kelayotgan karvonlarini talon-toroj qilishni boshladi. O'zi Qurayshni payg'ambarimiz bilan shu tinchlik sulhiga kelishdan maqsadlardan bittasi karvonlarini Shomga bemalol borib kelishligi edi. Shu maqsadda sulh tuzgan. Lekin Abu Basirning ishi ularni boyaga rejalarini amalga oshirmay qo'ydi. Shunda Quraysh majbur bo'ldi. Madinaga odam yuborib, ona Abu Basirning jamoasini o'ziga qo'shib olaverdi dedi. Ana birodarlar, aqlli, xushli, g'ayratli odamlar ustiga kelgan musibatni, ustiga kelgan mashaqqat, makruhni o'zini foydasiga aylantira oladi. Ulamolardan biri aytgan edi. Ustida fitnalar bo'layotgan olimlardan bittasi aytadiki, agar meni qamab qo'ysa, bu men uchun xilvat. Yolg'iz qolib, birov bezovta qilmaydi, o'tirib ibodat qilaman deydi. Agar yurtimdan haydab chiqarishsa, bu sayohat deydi. Agar qatl qilishsa, bu men uchun shahodat deydi. Uchala holatda ham men foydadaman deydi. Aqlli, xushli odam ustiga kelgan makruhlarni ham o'zini foydasiga nima qiladi? O'zgartirib oladi. Birodar,
har qancha yomon ahvolga tushib qolmagin, mana shundan ko'ra qiyinroq holat ham bo'lishi mumkin. Shuni eslat o'zingga, bundan betar bo'lishi mumkin edi dedi. Mana bitta foyda shu yerda. Shukr keltirasan. Puling tugab qoldimi? Pul yo'q. Sog'liging turibdimi? Biroz kasal bo'lib yuribsan. Yurting tinchmi? Birodar, ijobiyatni ko'rishni ham o'rgan. Pozitivni ham ko'r, negativni ko'ravermasdan. Shunaqa odamlar bor, bilasizlarmi? O'tirdingiz, salbiyatni gapiraveradi, negativni gapiraveradi. Endi anaqa bo'lar ekan. Endi manaqa bo'lar ekan. Mardi manaqa bo'pti. O'tirding, salbiyatni gapiradi-da, yelkangga yuk bosib qoladi. Hayotdan to'yib ketasan. Hammamiz duch kelganmiz. O'tirding minusga, o'tirding vahimani gapiraveradi. Ayniqsa o'g'il bolalar, hushyor bo'linglar. Ko'chada bo'layotgan, insonning qalbiga yoqmaydigan ishlarni uyga ko'tarib, ota-enanichi axlat yashikka o'xshatib qo'ymanglar. Ko'chadan siqilib, bo'g'ilib uyga kelasizlar, otangizga, enangizga gapirasiz. Mana bo'lyapti, bunday bo'lib ketdi, savdo bo'lmayapti. To'g'rimi? Nima bo'ladi gapirib olsanglar, nima qilasizlar? Aytinglar. Ha. Yengillaysizlar. Ha. Nimani hisobidan yengillayapsizlar? Ota-enani ezib qo'yish hisobigami? Sizni boqib katta qilib qo'ygani yetmagandek endi bu yoqdagi problemangizni ham ko'tarsinmi? Shuning uchun ko'p aytaman, ukalar, ota-enasi tiriklar. Sizlar ko'chadan faqat yaxshi gap olib kelinglar. Sizni ko'rganda ota-enangiz ko'ngli yayrasin. Mana shu bolamni problemasi yo'q. Mana shu bolamni hamma yo'g'i yaxshi. Siz bilan o'tirgisi kelaversin. Problema o'shuncha o'zi. Quvvatsiz, zaif o'g'il bola ko'chadagi muammosini olib kelib otasiga, enasiga aytib, ularni qiynaydi. Doim bir yaxshi narsa bor olib kelgani. Iso alayhissalom o'zini shogirdlari bilan, havoriylar bilan ko'chada ketayotsa, bir itning o'ligiga ko'zi tushdi. O'lgan bir necha kun o'tgan, hidi kelib ketgan sas. Deyishdi havoriylar, juda ham sassiq, badbo'y, xunuk bo'lib ketibdimi deganida Iso alayhissalom tishlari tekkiz ekanmi degan ekan. Hadeb qorong'ilikda ko'ravermanglar. Ma'qulmi? Shuning uchun ustingga bir falokat, kulfat kelib qolsa, yaxshi tomonini istagin. Agar hayot senga ichish uchun bir piyola limon suvini bergan bo'lsa, unga bir qoshiq shakar solganda shirin ichimlik qilib ichib olgin. Bugungi darsimizning xulosasi shu. Ortiqcha puling yo'q. Minusmi? Zararmi? Lekin ortiqcha g'aming ham yo'q-da. G'am tashvish ham yo'q-da. Ortiqcha puling bo'lmasa, yaxshi tomonlari nima desa, darvozani qulflamasang ham xotirjam uxlayverasan. Kurs bilan ishing yo'q. Suyanishing Allohga, tavakkuling Allohga, dunyoingga emas. Qiyomatda hisobing yengil bo'ladi. Inshaalloh puling yo'q bo'lsa qiyomatda jannatga. Inshaalloh boylardan ertaroq kirasan. Chunki hisob kitobing birodan qarzing yo'q. Ko'chada bemalol yurasan. Birodarlar, buni hammasini bilasizlar. Faqat unutib qo'yamiz-da. To'g'rimi? Zato deysiz-ku. Unday bo'lgani bilan deysizmi, mana shu gapni shu yerda ishlatish kerak. O'sha dunyo matohi ko'zlarimizni chalg'itib qo'yganda aldanib qolamiz. Rosa kurs o'ynayapti, dollarni kursi. Kim g'amda, kim xavotir siqilishda? Puli ko'plar. Puli yo'qlarga kursda ahamiyati yo'q. Ana foydalari. Qarang, pulingning yo'qligida qancha foyda bor. Lekin sen faqat nimasini ko'ryapsan? Zararni ko'ryapsan. Senga birov ilonni hadiya qildi. Nima qilasan? Terisini shilib olasan, terisidan foydalansa bo'ladi, qolganini tasha. Chayon chaqib oldimi? O'lib qolmadingmi? Ilonni zaharidan bu immunitet bo'ladi endi. Chayon chaqdi, o'lmadingiz, tirik qoldingizmi? Foydani qarang, nima ekan? Endi ilonni zahari sizga ta'sir qilmas ekan. Shuning uchun birodar, Allohning taqdiri. Ustingga kelgan yomon kun, yomon ish Allohning taqdiri. Taqdir kimgadir bir piyola asal berdi. Unga mazza. Kimgadir bir piyola qaymoq berdi. Unga ham mazza. Yana kimgadir bir piyola qiyonni berdi, qaymoqni berdi. Biriga qaymoq, biriga qiyon. Endi taqdir turli bitilgan. Bu Allohning xohishi.
Endi senga bir piyola limon suvi tegdi. Nima qilish kerak ekan? Peshonam sho'r ekan. Hammaga qiyom tegdi, qaymoq tegdi, asal tegdi, menga endi limon tegdi. Nima qilasan endi? Aytchi, nima qilasan? Birovda o'g'li yo'q. O'zini baxtsiz his qiladi. Qizing bor-ku. Birovda nimasi yo'q? Qizi bor, o'g'li yo'q. O'g'li bor, qizi yo'q. Sen ijobiyat ko'rishni o'rgan. Kim 3 ta qizni boqib katta qilib dedilar Rasululloh. Joyiga opa yuvib tarab topshirsa, do'zaxdan parda bo'ladi dedilar Rasululloh. 3 ta qizi. 2 ta bo'lsa-chi yo Rasululloh, 2 ta bo'lsa ham. Bitta bo'lsa-chi, bitta bo'lsa ham. Ijobiyatni qara. Bermasa nima qilarding o'sha qizdir o'g'ildir? Nima qilarding? Qayoqqa borar eding? Endi birodar senga taqdir bir piyola limon suvini beribdimi? Bu Allohning xohishi. Nima qilasan? Ming'illab o'tirasanmi? Bir qoshiq shakarni olginda shirin sharbat qilib ichib olgin. Agar meni qamab qo'yishsa deyapti, xilvat. Haydab chiqarishsa sayohat, qatl qilishsa shahodat. Yana bitta misol. Shu kamiz o'g'onsayin ekan boshlaymiz ma'ruzani. Bo'ldimi? Cho'ka tushib oling. Men jon olib jon beryapman qarang, siz uxlayapsiz-ey. Bu bola ham mashaqqatdan o'ziga foydali tomon topyapti-da mana. Domla ma'ruzada zeriktirib olsa, bitta foyda tomoni kilom yumshoq bugun. Hidlari yangi, uxlab oladi. Bishkekka ketmoqchisan, samolyotga bilet bo'lmay qoldi. Samolyotga bilet yo'q. Endi mashinada ketish kerak. 16 soat, 17 soat ketasan. Mushkulami? Mushkula. Bir piyola limonmi? Bir piyola limon suvmi? Limon suvi. Endi shakar solish kerak unga. Nima qilasan? 2 ta kitobni qo'lingga ol. Kitob o'qib ketasan. Bir qoshiq shakar shu. 2 ta kitobimiz, bir qoshiq shakar bo'ldi, quydik, sayohatdan foydalandik. Men futbolni gapiraman-da men. 4 ta komanda 2 soatga stadionda oladi. Yutkizgan chiqib o'tiraveradi, yutgan aylantirib o'ynaveradi. Seni komandang hadeb yutkizyapti. Kirding, 2 ta gol urishyapti, chiqib ketyapsan. 2 ta o'yin bo'lguncha o'tirasan. Siqilib, bo'g'ilib asabini o'ldirmasdan oyoq qo'ling qisib turibdi. Fizikaga ishlab ol. 4 ta turnir tortinib qo'y, 20 ta press qilib qo'y, foydalanib qol. Yo'q, sen unaqa qilmaysan, siqilib o'tiraverasan. Mana shunaqa qilib. To'g'ri aytyapmanmi? Tayyor o'tiribsan, qizib, ishlab ol. Shuning uchun birodar, ustingga kelgan musibat seni o'ldirmabdimi? Demak, shu musibat seni kuchliroq bo'lishga olib boradi. Ustingga bir mashaqqat keldi, o'ldirib qo'ymadimi? Demak, endi sen kuchliroq bo'lasan. Birodar, taqdiringdan shikoyat qilib ming'ilab o'tirma. Peshonangda bor ekanmi? Tamom. Ichish kerakmi? Ichish kerak. O'sha bir piyola limon suv berdi. Boshingga tushdimi? Tushdi. Endi nima qilasan? Bir qoshiq shakar sol, shirin sharbatga aylanadi. Shuning uchun birodar, aytyapmizki, hayotingda senga yoqmaydigan narsa sodir bo'lgan bo'lsa, shu holatni yaxshi tomoniga qara. Uni o'zingni foydangga aylantirib qol. Qiyin sharoitga moslan, o'zingga foyda chiqar. Ehtimol sen bir narsani yomon ko'rarsan, lekin Alloh shuni orqasida senga ko'p yaxshilik qilib qo'ygan bo'lishi mumkin. Darsimizning nihoyasi, agar senga hayot, taqdir ichishing uchun bir piyola limon suvini bergan bo'lsa, sen bir qoshiq shakarni aralashtirganda shirin sharbat qilib ichib ol. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.